Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun birgalikda xolvaytarni yana bir turini tayyorlaymiz. Avval ham kanalimizda bu retseptdan qo'yganman, u boshqacha tayyorlanardi. Bugungisi tezroq tayyor bo'ladi va juda ham mazali chiqadi bu retsept ham. Eng muhimi bu hammada o'xshab chiqishi aniq deb o'ylayman, chunki tayyorlanishi juda ham oson. Bismilloh deb ishimizni boshlaymiz. Yarim pela yog'ni, o'simlik yog'ini qizib turgan qozonga qo'yamiz va yog'ni qizitib olamiz. Yog'imiz qizigandan keyin shakarni solib, tinmasdan aralashtiramiz mana shunaqa venchikda. Bunda olov o'rta bo'lish kerak, baland bo'lish kerak emas. Mana shunaqa shakar quyuqlashib kristallashadi. Ana undan keyin erishni boshlaydi va karamel rangiga kirishni boshlaydi. Bu paytda tinmasdan aralashtirib turamiz. Mana ko'rdinglar, o'zgarishni boshladi. Mana karamel bo'lib shakarimiz eridi. Bundan yana ushlab tursak kuyib ketishi mumkin. Unni solamiz endi. Unni solib yaxshilab aralashtiramiz buni ham. Bu yog'iga ham tinmasdan aralashtirib turish kerak, toki unimiz qizarib, chiroyli rangga kirgunicha. Tinmasdan aralashtirib turamiz kuyib ketmasligi uchun. Mana unimiz qizarib, o'zimizga kerakli rangga kirib oldi. Endi bunga avvaldan tayyorlab qo'yilgan qaynoq suvni quyamiz, ozgina-ozginadan, hammasini quymaymiz. Manda taxminan 700-800 ml suv ketdi. Un hammada har xil bo'lgani uchun suvni tarkibi ham har xil bo'lishi mumkin. Buni suyuqroq qilib olib, ko'proq qaynatsak ham bo'ladi, suvni kamroq solib, ozroq qaynatsak ham bo'ladi. Quyuqlik suyuqligini o'zingizlar belgilaysizlar. Eng muhimi, yaxshilab aralashtirish kerak, qumoq bo'lib qolmasligi kerak. Mana ko'rdinglar, suyuq blinchik xamiriga o'xshab chiqdi. Suvni oz-ozdan quyib, yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin o'rta olovda qaynatishni davom etamiz. Mana shunaqa suyuqlikda qilib oldim. Ko'proq qaynatish uchun, ko'proq qaynaganda albatta mazali bo'ladi. Va bunga yana ham maza kiritish uchun vanilin qo'shib yubordim. Xohlamaganlar solmasa ham bo'ladi vanilinni. Mana shunaqa o'rta olovda qaynab turadi. Taxminan 5-10 daqiqalardan keyin biroz quyiladi. Suyuqroq xolvetarni yoqtiradiganlar buni olib iste'mol qilishlari mumkin. Lekin men buni biroz quyuqroq bo'lish uchun yana ozgina qaynatdim. Albatta, qaynatish davomida kovlab turish kerak, tayi yopishib qolmasligi uchun. Mana xolvetarimiz quyildi ozgina va tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol idishlarga quyib olish mumkin. Xohlaganlar qoliplarga quysa ham bo'ladi. Men oddiy likopchaga quyib oldim. Mana shunaqa ko'rib turganingizda ranglari ham juda ham chiroyli chiqdi. Bu retsept tayyorlanishi juda ham tez bo'ladigan va oson retseptlardan biri. Bu retsept tayyorlanishi juda ham tez va oson bo'lgan va albatta hammada o'xshab chiqadigan agar e'tibor bilan tayyorlansa. Albatta tayyorlab ko'ring va kommentariylarda fikr mulohazalaringiz